Payariq tumani G'allakor mahallasidagi yomg'ir. Yomg'ir mana avjiga chiqdi. Butun yo'llar ko'rinmaydi. Juda ham ajoyib yomg'ir bo'lyapti. Samarqand kanaliga omad tilaymiz. G'allakor turkmonovliklarga hammasiga salom. Payariq tumani G'allakor mahallasidagi yomg'ir. Yomg'ir mana avjiga chiqdi. Butun yo'llar ko'rinmaydi. Juda ham ajoyib yomg'ir bo'lyapti. Samarqand kanaliga omad tilaymiz. G'allakor turkmonovliklarga hammasiga salom.